Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli do'stlar. Bugun Xudo xohlasa 3-may sanasida Vandergut o'riklarimiz pishib yetildi. Yaqinroqdan bitta rangini ko'rsating-da. Xudo xohlasa mana holatlarini ko'rsating. Bugungi narx $5 sotildi. Yumshoqligini qaranglar, o'zi pishib, maza qilib videoxon bo'ldi. Xudo xohlasa mana Rossiyaga eksportlar bo'lyapti. Shu holatda ketadi. Ko'rib turibsizlar holatlarini. Bu yetib borib zo'r holatda narxi Xudo xohlasa O'zbekistonning yuzini yorug'larga ko'taradi. Buni qarang mana. Bittadan like bosib, ko'chatlarni aytmoqchi bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqinglar. Ko'chatlaridan bor, kuz mavsumiga zakaz solishni boshladik. Suvliligi ham juda ham zo'r o'rik hisoblanadi mana. Mazasiga gap yo'q. Like'lar bosib, qizartirib qo'yinglar. Dehqonchilikka qiziqqan do'stlarimizga albatta ushbu videoni jo'natinglar. Bog'lar qilinglar, xudo xolasa O'zbekistonda meva-cheva to'kin sochin bo'lsa yaxshi. I'm